Assalomu alaykum. Bugun avtomobil motor yog'i almashtirildi. Shu vaqtgacha Sintek mineral moyi, keyinchalik yarim mineral moylari quyib kelingan. Bugun boshqa yog'ga o'tdim. Lukoil Lux'ga. Video qaysi motor yog'i yaxshiligi yoki qaysi avtomobilga nima yog' qo'yish kerakligi haqida emas. Video yog' filtrlari va havo filtrlarini tezroq almashtirish haqida. Ya'ni yog' bilan birga yog' almashtirguncha bir yil yog' filtri va havo filtrini almashtirib yuborishadi. Shuni filtrlarni nisbatan tezroq almashtirish haqida. Demek ben kıyan işim şu vakit için Sintek koyup gelingen kışta 20'ye 50 yazda 15'ye 40 keyinchalik yarım sintetik yağ koyup gelingen bugünden yenge yağı uçuştan aldın kılingen iş arada hava filtre ve yağ filtre bir marta almashtirildi. Havo filtri 2 marta almashtirildi, yog' filtri 1 marta almashtirildi. Nima uchun almashtirganini tushuntirishga harakat qilaman. Yog' almashtirilganda 5000 kilometrga almashtirishda tavsiya qilishadi motoristlar va yog' almashtirib beruvchi ustalar. Demak, men nima qildim? 1000 kilometr yurgandan keyin bir marta havo filtrini almashtirdim. 4000 kilometr yurganda ikkinchi havo filtrini almashtirdim. 4500 kilometr yurib qo'yganda yog' filtrini almashtirdim, chunki yangicha yoqqa o'tishdan oldin sistemani tozalab olish va almashtirish nima effekt berishini ko'rish maqsadida, tajriba maqsadida qilib ko'rdim. Mana avtomobil gazda yurgani uchun motor yog'i rangi deyarli o'zgarmaydi, doim tiniq yuradi, ko'p qorayib ketmaydi. Benzinda yuradigan mashinalar yog'i qorayadi. Demak, mana birinchisi, mana tomchi bilan farqini ko'rsatilgan. Birinchi va ikkinchisi yog' filtrini almashtirmasdan oldin tomchilab ko'rilgan, mana qora dog' va qurum va mana musorlarni ko'rish mumkin. Filtr qo'yilgandan keyin yog'da rangi tiniqlashgan, musor kamaygan. Keyin yangi yog' filtri qo'yilgandan keyin 250 km yurib mana yog' qorayganini farqini sezish mumkin. Mana o'rtadagi tiniqroq rangi yana ham ochiq bo'lgan, keyin rangi qoraygan. Sal qoraygani uchun motor yog'ini 5000 kilometrga emas, 4750 kilometrga almashtirishga qaror qildim. Va shu bilan orada almashtirilgan yog' filtrini ochib, mana ichini ko'rsataman va bu yog' filtrlarini kamchiliklarini ham birga ko'rsatib o'taman. Nima uchun tez-tez almashtirib turish kerak? Bu haqda avtobloggerlarni videosini, silkasini ham qo'yaman va shu filtrga klapan qo'yib, ya'ni klapaniga kontrolga qo'yib, klapanlari qachon ochilib yopilishi haqida video qilishgan. Mana filtrni kesdim, temir arra bilan kesdim. Ko'ramiz. Demak, mana bu mayda teshikdan motor yog'i kiradi, filtrlanib katta teshikdan qaytib chiqib ketadi. Mana bu temir o'zi kleylangan bo'lishi kerak, tushib ketdi. Bu degani yog' filtri sifatsiz, mana kleydan ko'chib ketgan. Aslida qattiq yopishgan bo'ladi. Bu yerda ikkita klapan bor.
Birincisi rezinli klapan, yağda motor uçkanda yağ akıp katırga kayıtıp düşüp gitmesi için ıslap duruşu rezinli klapan. İkinci klapanı filtrelovchi elementten yağ ötüşü kıyım bugün de motor aborot kurtarılışı hesabıyla yağ aylanışı tezleşedi ve demek filtre yorulup gitmesi için filtre elementi kub okadigan yağ doğrudan doğru ona klapan arkalı ötüp gitmedi. Bu degani ikinci klapan nima uchun kerak? Motor obороti ko'tarilganda yog' oqimi ko'payib, filtrdan o'tishga qiynaladi va yog' yetishmovchiligi bo'lmasligi uchun yog' oqimi yaxshi bo'lishi uchun yog' qolgan qismi mana shu klapan orqali aylanadi. Demak, filtr har doim ham yog' filtr orqali o'tmaydi. Motor obороti baland bo'lganda yoki filtr to'lganda asosan to'g'ridan to'g'ri filtrlanmasdan yog' aylanib boshlaydi. Mana bu filtrni qoraligini ko'ryapsizlar. Bor yo'g'i 250 km/h mana shunday qora holga keldi. Hozir chotkisi to'g'rilaylik. Mana. Filtr elementi lekin sifati yaxshi emas. Nima sababdan bunday deyapman? Chunki birinchi klapan o'zining funksiyasini unchalik bajara olmagan. Sababi sovuq holda dvigatel yoqqanimda motor davleniya kontrolkasi priborda ko'rsatilgan kontrolka 2 sekunddan keyin o'chadi. Eski filtr bilan birdan o'chardi. Demak, bu filtr bu klapan o'zini funksiyasini bajarmagan va filtrda qolish kerak bo'lgan yog' karterga oqib ketgan. Ikkinchi kamchiligi hamma filtr ham sifatli ishlab chiqaraverilmaydi. Mana ko'rib turibsizlar. Mana bu tomoni kleya ko'chib ketdi. Yana bitta kamchiligi. Ikkinchi kamchiligi filtr to'lganidan keyin bitib qolgandan keyin o'tkazuvchilik qobiliyati pasayadi va asosan yog' filtrlanmasdan to'g'ridan to'g'ri mana bu o'tkazuvchi klapan orqali filtrlanmasdan aylanadi. Bu degani filtr to'lishi bilan o'zini funksiyasini bajarmay qo'yadi. Yog' motor yog'i deyarli filtrlanmaydi. Bu yerda ham katta nima deydi? Yog' mana dvigateldan ajralib chiqqan katta bo'lakli filtrlanishi kerak bo'lgan metal qoldiqlari filtr orqali o'tmasdan mana shu klapan orqali aylanaveradi. To'g'ridan to'g'ri o'tmasi uchun bu yoqqa katta chiqindilarni ushlab qoladigan filtr bo'lishi kerak. Bu yerda yo'q. Demak, 3 ta kamchiligini ko'rdi. Oqib ketmasligini ushlab qoluvchi klapan yaxshi emas. Mana ko'rinib turibdi. Juda yumshoq. To'g'ri, mana bu qismi pружина orqali minga bosilib turadi, lekin yetarlicha yopilmasi hisobida yog' qayta oqib chiqib ketadi. Mana bu joyda ham kleya kuchi hisobiga mana bu yerdan yog'da o'tkazib yuborish holatlari bo'lgan bo'lishi mumkin. Bor yo'q 250 km yurishiga qaramasdan. Demak, bu filtr yaroqsiz holga kelib bo'lgan. Hamma filtr ishlab chiqaruvchi zavodlar har xil filtrlar ishlab chiqaradi. Buni ochmasdan turib ichini bilib bo'lmaydi. İçinde filtrelovchi element var mı, yok mu, klapanlar işledi mi, yok mu? Ve hokazo. Ama işlep çıxarıcı her xil sıfat bilen işlep çıxaradı. Çünkü motor yok filtrelerine şans yok. Tez tez almıştırıp durgan. Makul. Misal üçün her 5000 km'de yok almıştırılırken bu ise orada
Har 2000 kilometre yok, 2,5 kilometre yok filtrini almıştır duş kere. O düşünce 1000 yok 2000 kilometre hava filtrini hem almıştır duruyan. Makul. Ne için almıştır kereligini? Şu etkenimde hafta bloggerlerini videosu orkali görüp oluşturduğunuz mümkün. Bu da videomuz tügeldi. Xulosa demoqchiman, hamma o'zi biladi qaysi avtomobilga o'zini avtomobilga nima yoqib qo'yishi o'zini tanlovga bog'liq. Almashtirmasa ham o'zi biladi, har 5000 kilometrga ham 10 mingmi 20 mingmi bu avtomobil haydovchini, ya'ni avtomobil egasini o'zini avtomobilga bo'lgan anaqasidan kelib chiqadi. Nima deydi e'tibordan. Demak, dvigatelingizni yaxshiroq himoya qilish uchun filtrda yog' bilan birga emas, filtrlarni tezroq almashtirib turgan ma'qul. Chunki mana filtrda man ikkinchi filtrda qo'yishimdan oldin, yani 4500 km filtr qo'yishimdan oldin shubdagi yog'da qo'lim bilan ishqalab ko'rdim. Yaltiroq temir kukullari ham aniq ko'rinib turgandi, mayda temir kukullari va qandaydir silliq emas edi. Filtrni qo'yishim bilan 10 kilometr yurgandan keyin yog' toza va silliq holga keldi. Demak, filtr almashtirish o'zini effektini berdi deb o'ylayman. Hammaga omad.